Akam Xorazm ahli, yaxshimisizlar? Undan yana, xudo xohlasa, котёл teglarni bitdi. Ish jarayonini ko'rib turaverasizlar. Полный ресурсlar ketib, Ariston bo'ldi. Счетчик lari, nasoslari, xudo xohlasa, qo'yilib, ishlatib, давление berib, tekshirib ko'ramiz. Radiatorlari, теплый пол tashlash jarayoni, izolyatsiya. Rasulbek montajda, теплый пол, yana Temurbek полный hammasi Ehson do'konidan olib turibdi. Shu итальянский trubamiz, чехол li, металлопласт, чисто итальянский. Buni radiatorlarga tashladik. Shuni полный ish jarayonlari. Теплый пол, расходомерный kollektor, radiator, nero kollektorlarimiz. Datchikli nelar, kranliklar, угол kran ko'rsatishi kerak edi bu gradusni. Ina 28 ishlatib ko'rsatib turadi. Наклейка larni ham olib keldik. Bu nera qo'yilgani, qaysi radiatorga ketgani, hammasi yozilib beriladi. Endi bir теплый пол lar ham qaysi narsa, hammasi yoziladi. Koridor, tualet, vani, hammasiniki. Shunday xizmatlar bo'lsa, ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz. Murojaat etaverasizlar. Ikkinchi etajdan hozir ko'rsataman. Ikkinchi etajimiz ham полный tashaldi. Теплый пол lari. Xudo xohlasa, radiatorlar, термоголовка, installyatsiya unitazimiz полный установка etildi. Ko'na kollektorlarni hammasini olib tashladik. Bu гигиенический dush uchun nalarni chiqardik, полный подключения larni. Shunday ishlar. Bu yoqlar ham yana теплый пол, теплый пол, radiator, теплый пол, radiator, kombinированный etib ishlandi hammasi. Bu yerda ham installyatsiya, ikkinchi etaj, раковина, vanna, dush. Unda yana installyatsiya, гигиенический dushniki. Bu yana расходомерный теплый пол imiz. Yani graduslarni ko'rsatib turibdi. Pastidan подача, обратка, hammasi. Qo'yib, ishlatib beramiz. Shunday xizmatlar bo'lsa, полный ekranda nomerlarni qoldiramiz, murojaat etaverasizlar.